Ay, yana shu zaryadkami? Jonga tegdi, kerak payti o'chadi. Ay, oyog'im. Ha, корзина bo'lmay har narsa bo'l. Беспроводной zaryadka olib ishlatsam bo'larkan. Oy, yangi qanaqadir xabar keldi, ochib ko'raychi. Har doim Ziladan qiziq narsalar keladi. Voy, вообще kulgilida shu bor, zo'r chiqqanda, вообще bomba. Nima qilmoqchi edim o'zi? Qiladigan ishim ham esimdan chiqib qoldi. A, ishlayotgandim-u, man ishimni tugatishim kerak edi. Ay, yana shu корзина mi? Bezor bo'ldim. Man zaryadkaga ketuvdim-u, dovdirab yana zaryadkasiz qaytib kelmanmi? Oyog'imni urib bo'lmayin desangi. Hozir olaman zaryadkani. Nimadir yegim kelyapti-da. Nimadir shirin narsa xohlayapman. Konfetmi, shokoladmi? Shuni olay и всё, boshlayman ishimni. Так, qanaqa shirinliklar bor ekan? Voy, протеиновый батончик larni qolmabdi, заказ qilishim kerak. Faqat shirin yeyaversa ham bo'lmaydi. Voy, man zaryadkaga chiqib ketuvdim-u. Ay, yanasanmi? Hozir shu yerda turuvdi-yu zaryadka. Oldim-ku shu yerdan zaryadkani. Nima qildim? Keyin qayerga qo'ydim? O, yangi xabar keldimi? Ey, ajoyib narsalar yuborishadi menga вообще. Voy, tavba. Voy, charchadim.